Xazinaning to'rtun tarbiyalash markazi hammamizning xazinasi. İnternet to'ri orqali uyda o'tirib bu darslarimizga qo'shila olasiz. Turk tili, ingliz tili, arab tili, xitoy tili, german tili, uyg'ur tili, kompyuter sistemi kodlash darsi. Turkiya, Qibris va chet ellardagi universitetlarda o'qishni xohlamsiz? Qiynamsiz beshingizni qattirmay, biz bilan aloqalashing. Burunqi zamonda bir boy bo'lib, uning ikki o'g'li bor ekan. Bu bolalar kichigidilla onasidan yetim qolgan bo'lg'achqa, boy eg'irchilikni ularga bildirmay beqib cho'ng qipti. Kunlarning birida boy eg'ir kasal bo'lib, o'rin tutib yetib qoldi. Va bolalarga vasiyat qilmoqchi bo'ldi. O'g'lim, Xo'sh, ota. uyda suv tegib qopdi. Sen berib, azroq suv olib kelsang bo'pti ekan. Ma'qul. Aldirma. Suv olib keladigan qapoq teshilib ketibdi. Shunga sen suvni og'iz chivat olib kelgin. Musibatda bir tomchi suv qolmabdi-ku. Suv olib ketsan-da. Ha. Oy. Aqlingga barakallah o'g'lim. Bolalarim, mening kesilim borgan sari eg'irlashib ketyapti. O'zimga muayyan. Kunlarim uzun qolmadi. Bu olamga ketishdan burun sizlarga qoldiradigan bir vasiyatim bor. Sizlar har qanday ish qilgan chaqda aql ishlatishga mohir bo'linglar. Esinglarda bo'lsin. Kalla ishlatib sabab qilsanglar, sevatdimi? Suv to'xtaydi. Uzun o'tmay boy olamdan o'tibdi. Ikki o'g'il dadasining bu vasiyatini asli chin tutib, har qanday ish qilganda aql ishlatib